Assalomu alaykum hammaga, aziz obunachilarim. Garchi to'rtta obunachim bo'lsa ham, akalar, xudo xohlasa, sizlarning поддержка nglar bilan 1000 ta bo'lsam, videoga layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar kanalga. Konteynerning oltiga olti profildan bo'lgan xorimiz, qalinligi 3,2 millimetr bo'lgan. Bu xorimizda uzunligi 4 metr. Bu xorimizni narxlariga keladigan bo'lsak, 1 metr narxi uchun, akalar, 180 ming, 190 ming ekan. Mana bu yerda 11,70 xorimiz, akalar, bu ham 6x6 profildan bo'lgan 50lik xorimiz bu. Mana bu xorimiz esa 38. Bu xorimizni 1 metri narxi uchun, akalar, 190 ming, 200 ming ekan. Chunki sababi bu xorimiz ham katta, ham baquvvat, akalar. Mana bu yerda ham bor hozir xorlarimiz, hammasini birma bir ko'rsatib ketamiz. Mana bu yerda 35lik, 38lik xorimiz. Bu xorlarimizni bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu yerda лист dan yasalgan xorlarimiz bor. Bu лист dan yasalgan xorlarimiz 1 metr narxi uchun 130 ming, 140 ming, akalar. Hamma yog'i joyida, сварка lari yaxshi qo'yilgan holatda, akalar. Bu xorimizni murojaat, bu xorlarni buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Videomizda bu hammasi emas, bu 6x6 profilimizda mana bunday qalinlari ham bor. Bu xorimizni narxiga ta'sir qilmaydi, akalar. Mana xuddi shu qalinlikda bo'lgan xorimiz, boyagi лист dan yasalgan xorimiz mana bunday materialdan yasalgan. Xuddi mana shu materialdan yasalgan bo'lib, 6x4, 5x5, 4x4 variantlari bor. 5x4 variantlari ham bu xorimizni. 38lik, 35lik, 25lik, 30lik xorlarimiz bor. Mana bu 6x6 profildan bo'lgan. Bular konteynerda materiallar bo'lib, hammasi навес uchun ishlatiladi, akalar. Bu xorlarni ko'rib, yoqqanini o'zingiz aytasizlar. Sizlarga metri necha metr kerak bo'lsa, har xil metrlardan tayyorlab berishlar, заказ ga qarab yasab beriladi, akalar. Bu xorlarni narxlari hamma yog'i arzon, juda yaxshi, sifatli. Ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu xorimizni narxlariga keladigan bo'lsak, boya aytganimdek, 180 ming, 190 ming, 200 ming, akalar. Bizni nomimizdan chiqaruvchi alohida скидка qilib berishar ekan. Metal Tom Matama kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar. Rahmat hammaga.